Mana shuni tavsiya qilaman, mana shu yangidek turibdi. El sizdan hammasi mamnun, mana shu bilan arzon beryapti deb. Kam bo'lmang. Charchamayapsizmi o'zingiz? Alhamdulillah, zo'r. Shunaqa kelaverasizlar, xudo xohlasa. Hammaga assalomu alaykum. Qarang, sizlar uchun bitta rom, ikkita rom, uchta rom sotuvga kelgan. 90 ga 1.45, 90 ga 1.45, 1.20 ga 1.40 razmerda. Narxlari 4000 so'm, 4000 so'm va 4000 so'mdan. Oynaklari ikki qavat, oppoq oynakda. Hammasida bittadan ochiladigani bor. Narxi 4000 so'mdan. Kimgadir kerak bo'lsa, сразу kelib olib ketib qolinglar. Buni orqasidagi romlarimiz 8 штук bor, 1500 so'mdan. Ha, hoji aka. Yaxshi romlar kelibdi. Mana shuni tavsiya qilaman, mana shu yangidek turibdi. El sizdan hammasi mamnun, mana shu bilan arzon beryapti deb. Kam bo'lmang. Charchamayapsizmi o'zingiz? Alhamdulillah, zo'r. Shunaqa kelaverasizlar, xudo xohlasa. Shunaqa kichkina romlarimiz mana shu ko'rinishda 1500 so'mdan.